Ilm-fan rivoji mamlakat taraqqiyoti va farovonligining asosidir. Ayniqsa barcha sohada yangiliklarga intilish hamda raqobat kuchayib borayotgan bugungi davr iqtisodiy salohiyatni mustahkamlab borish uchun ilg'or ilmiy ishlanmalar va texnikaviy yutuqlardan samarali foydalanishni talab etmoqda. Jamiyat oldida turgan dolzarb masalalarni yechishda ham fan va ishlab chiqarish hamkorligini mustahkamlash muhim. Davlatimiz rahbarining 2017 yil 15 iyundagi O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Navoiy bo'limi faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bilan O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Navoiy bo'limining tashkil etilishi ham ilm, fan va sohalar o'rtasidagi integratsiyalashuvni ta'minlamoqda. O'tgan vaqt mobaynida ilmiy xodimlarining izlanishlari natijasida sanoat, qishloq xo'jaligi va boshqa yo'nalishlarda bir qator yangiliklar amaliyotga tatbiq etildi. Muhimi Navoiyda o'ziga xos olimlar maktabi yaratildi. 2022 yil davomida ilmiy xodimlarining izlanishlari natijasida foydali modelga 2 ta patent hamda 8 ta guvohnoma olindi. Bundan tashqari, ixtiroga patent olish uchun 5 ta talabnoma yuborildi. Shuningdek, Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan e'lon qilingan milliy reyting natijalariga ko'ra, bo'lim 2021 yilda 2020 yilga nisbatan 70 o'rindan 55 o'ringa, ya'ni 15 pog'onaga ko'tarildi. 5 yildan ko'proq vaqt davomida bo'limda prezidentimizning tashabbuslari bilan, tavsiyalari bilan doktorantura tashkil bo'ldi. 10 dan ortiq yosh olimlarimiz o'zlarini ilmiy tadqiqotlar yo'nalishi bo'yicha dissertatsiyalarini himoya qilishdi. Bugungi kunda doktorantura kengayib, bizda 28 ta doktorantlarimiz bor, 4 ta stajyor tadqiqotchimiz bor. Bular byudjet mablag'laridan moliyalashtiriladigan yoshlarimizga bo'lgan katta imkoniyatlar. Navoiy bo'limida 5 ta tarkibiy bo'linmalarimiz bo'lib, 17 ta yo'nalish bo'yicha tadqiqot olib boramiz. Qishloq xo'jaligidan tortib ekologiyagacha, sanoatdan tortib demak, geologiya gazga, qurilishgacha va yangi mahsulotlar ishlab chiqarishgacha. Mana bugungi kunda 5 yillik faoliyatimizda bizlarni 50 ga yaqin loyihalar tayyorlab, Innovatsiya vazirligi tanlovlariga topshirdik. Bir nechta loyihalarimiz tanlovlarda g'olib bo'lib, bugungi kunda moliyalashtirilyapti. Demak, ishlanmalarimiz, innovatsion ishlanmalarimiz demak, laboratoriyada natijasini olgandan keyin endi uni ishlab chiqarishga yo'naltirilgan. Mana xuddi shunaqa ikkita biz katta loyihamiz ishlab chiqarishga yo'naltirilib, yangi ishlab chiqarish quvvatlari tashkil bo'ldi. O'nlab yangi ish o'rinlari yaratildi. Mana aprel oyida yana 3-chi bitta loyihamiz mikrokalsit ishlab chiqarish bo'yicha yangi texnologiya bu asosida ishlab chiqarish bo'yicha, demak, u ham chiroqlantirish loyihamiz tanlovlardan g'olib bo'lib o'tib moliyalashtirishga berilyapti. Ma'lumki, viloyatimizda qishloq xo'jaligi sohasi ham yetakchi o'rinlarda turadi. Keyingi yillarda Fanlar Akademiyasi ilmiy xodimlar tomonidan soha rivoji uchun olib borilgan izlanishlar bugungi kunda natijasini ko'rsatmoqda. Jumladan, qishloq xo'jaligi ekinlarini yetishtirishda bentonit gellardan foydalangan holda sug'orish suvlarini tejashning ilmiy asoslangan agrotexnologiyalarini ishlab chiqishdagi ilmiy izlanishlar yuqori hosildorlik uchun samara beryapti. Muhtaram prezidentimiz tomonidan suv taqchilligi yildan yilga yirlanish darajasi oshib borayotgani, oziq-ovqat xavfsizligiga juda ham katta e'tibor berilib, qator-qator qarorlar chiqarilyapti va bu qarorlarning ijrosi albatta sohalarda o'z ifodasini, natijasini berib kelyapti. Biz ham o'sha qarorlar, qator qarorlarning ijrosini ta'minlash maqsadida o'sha suv taqchilligi sharoitida o'sha suv tejalgan holatda yuqori hosildorlikka erishish bo'yicha bir qator ishlar boryapti. Bug'doy yetishtirishda, g'allachilikda olib borayotgan ishlarimizda aytib o'tadigan bo'lsak, bunda o'sha o'zimizda madanli o'sha Navbahor konidan, Vavush konidan olinadigan bentonit gillaridan samarali qishloq xo'jaligida foydalangan holda suvni tejashga erishyapmiz. Bu bo'yicha biz amaliy grant loyihasini amalga oshirib boryapmiz va shu yilgi mana 2022 yilda olgan natijamizda oladigan bo'lsak, o'sha bug'doyda biz 30%gacha yuqori hosil olishga erishdik. Paxtachilikda ham xuddi shunday 15%gacha qo'shimcha hosil olishga erishdik. Biz xuddi shu usullarni qo'llagan holat. Bundan tashqari bentonit gillarini lalmikor yerlarda qo'llash bo'yicha yangilik kiritdik. Bunda o'sha Nurota tumanining adir yerlarida sug'orilmaydigan lalmi yerlarida 10 gektar maydonda bug'doy yetishtirishda qo'lladik. Xuddi shu jarayonda. Umuman sug'orilmaydigan qurg'oqchilik sharoitida ham biz nima desak 159%ga yuqori hosil olishga erishdik. Bu ham o'sha hozirgi zamonda o'sha suv taqchilligiga, yerlarning degradatsiyaga uchrab borishi, yog'ingarchilikda kam bo'lishida juda ham fermerlarga yoki mahalliy aholiga ham juda ham qo'l keladigan texnologiya hisoblanadi va biz o'sha nima deydi amaliyotdan kelib chiqqan holda shu yil bu yerda maydonni 50 gektargacha kengaytirishga qaror qildik va biologik ishlov berishda biz o'sha bentonitni bargidan oziqlantirishda
Fakat yine bentonit uzun emas, o'sha bentonit asosli suyuq o'g'itlar ishlab chiqarishga biz laboratoriya sharoitida erishdik. Bunu o'sha maxsus idishlarda upakovkada 1 gektarga yetadigan qilib qadoqlandi va bu fermerga juda ham osonlik tug'diradi. Bundan tashqari Fanlar Akademiyasi Navoiy bo'limi olimlari chorva mollari seleksiyasi nasldor qoraqo'l qo'ylarining genomini o'rganish asosida genodiagnostika usullarini ishlab chiqishda ham yaxshi natijalarga erishdi. Ushbu genodiagnostika laboratoriyasida olib borilgan tadqiqotlar natijasida respublikada birinchilardan bo'lib seleksiya yo'nalishida sifatli chorva mahsuldorligini oshirish imkoni yaratildi. Sizga ma'lumki, O'zbekiston qoraqo'l mo'ynasi bo'yicha dünyada birinci o'rinda turadi, yani Buxoro brendi asosida realizatsiya qilinadi bu. Shu bilan birgalikda bitta narsani aytish kerak, bu o'zbek qoraqo'l qo'yini assortimenti juda ko'p. Aynan bizning viloyatimizda Qizilqumda qoraqo'l qo'ylari urchitiladi. Rangli qoraqo'l qo'ylarining 70%dan ziyodisi, umumiy qoraqo'l qo'ylarining 50%dan ziyodisi Navoiy viloyatiga to'g'ri keladi. Shu sababdan biz innovatsion vazirlikning amaliy loyihasini bajarib, mana shu genodiagnostika laboratoriyasini tashkil qildik. Bu esa seleksiyaning muddatini, aniqligini oshiradi. Biz o'sha loyiha doirasida ishlaganimizda O'zbekistonda birinchi bo'lib qoraqo'l qo'ylarining DNK'sini ajratib oldik. Chorva mollarida shu bugun kungacha DNK ajratib olinmagan edi. Albatta, ilm-fan har qanday davlatning bugungi kuni va kelajagini belgilaydigan muhim sohadir. Mohigul Boyxonova Fanlar Akademiyasi Navoiy bo'limining 3-bosqich tayanch doktoranti. U ayni vaqtda ustozlari ko'magida foydali qazilmalarni boyitish ustida ish olib bormoqda. Sanoat korxonalari chiqindi suvlarini tozalash bo'yicha ilmiy izlanishi, ishlab chiqarish sohalariga tatbiq etilishi arafasida. Hozirgi kunda bizlar mahalliy xomashyolar asosida sanoat korxonalari chiqindi suvlarini tozalash ustida ilmiy ishlarni olib boryapmiz. Hozirgi kunda ilmiy ishlarimni deyarli yakunlab, dissertatsiyani yozish jarayoniga keldim. Ilmiy rahbarim bilan birgalikda bizlar mahalliy xomashyolar qo'ng'ir ko'mir hamda bentonit asosida sorbent olish usullarini ishlab chiqdik. Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi geografik jihatidan tabiiy suv havzalaridan uzoq joylashgan mamlakat hisoblanadi. O'zingizga ma'lum, Navoiy viloyatida ko'plab sanoat korxonalari mavjud. Sanoat korxonalari o'sha iste'molga yaroqli suvning juda katta qismini iste'mol qiladi. Mana shu texnologik suvlarni ma'lum bir miqdor o'shlarni kation, anionlarni tozalab, jarayonga qayta yo'naltirish kerak, ya'ni sirkulyatsiya jarayonini hosil qilish kerak. Shu sababli hozirgi kunda chetdan kation hamda anionlarni ushlash uchun maxsus sorbentlar import qilib olib kelinadi. Biz mana shu import o'rnini bosuvchi eksportbop mahsulot olish maqsadida mana shu ilmiy ishimni boshlagandik. Bularni turli xil analizlarni o'tkazdik. Mana kelayotgan mahalliy xomashyolar asosida bentonit ko'mirni, ekospektr, derivatogramma analizlar o'tkazdik. Ukrainaga jo'natganimizda natijalarni Lengyur Bet texnologiyasi asosida azot adsorpsiya disorpsiya izotermalari asosida bularni o'sha jahon tan olgan sorbent namunalari bor. Masalan, Gollandiyaning Nord fermasi bor, Yaponiyaning Jacobi fermasi bor. Rossiyaning bir qancha o'sha ko'mir, faol ko'mir ishlab chiqaradigan kompaniyalariga ularni taqqoslash bilan birgalikda ko'plab natijalarni oldik. Hozirgi kunda Uchquduq shahridagi sanoat korxonalari chiqindi suvlariga bularni sinab ko'ryapmiz. Yana bir ilmiy xodim Shohista Ergashova bentonit gellardan xo'jalik sovuni va yuvuvchi tozalovchi vositalar olish bo'yicha izlanishlar olib boryapti. Bu ilmiy ish aholini ushbu mahsulotlarga bo'lgan talabini qanoatlantirish va narx-navo barqarorligi, kimyoviy vositalarni kamroq ishlatish orqali sog'liqni saqlash kabi jihatlarni ham qamrab olgani bilan ahamiyatlidir. Bu xo'jalik sovuni o'zi bu hisoblansa, biz unga tarkibiga 5-10, 12-30%gacha bentonit gellarini qo'shgan holatda tajriba ishlarini olib bormoqdamiz. Bu o'z o'rinda o'sha hozirgi kunda bir muammolardan biri hisoblanayotgan paxta yerlarini qisqarishi va undan chiqayotgan xo'jalik sovuni uchun asosiy xomashyolardan biri bo'lgan paxta chigitidan olinadigan xomashyolarimizda kamayib borayotganligi tufayli xo'jalik sovunlariga bo'ladigan talabni qoplash, ya'ni o'rnini bosish uchun unga tarkibiga bentonit gellardan qo'shmoqdamiz. Xo'jalik sovunlariga nisbatan u o'z yuvuvchilik qobiliyatini yanada oshiradi. Kimyoviy reagentlarni tozalashda bentonitning o'rni katta.
Bundan tashqari yana bintangillarni atirson kosmetik vositalarga ham qo'llab ko'rishni tajriba qilib o'tkazib bormoqdamiz. Nigora Nosirova yosh va izlanuvchan doktorantlardan biri. Yaqinda viloyat hokimligi tashabbusi bilan e'lon qilingan kelajak uchun 10 loyiha tanlovida ishtirok etib taqdim etilgan loyihasi ma'qullandi. Ekologiyani asrab avaylashga qaratilgan mazkur ilmiy ish rivoji uchun 2 gektarlik yer maydoni ajratildi. Qon tomir kasalliklari, nafas olish tizimi kasalliklari, yurak qon tizimi kasalliklari ko'proq bizlarga uchramoqda. O'shalarni oldini olishda, o'shalarni qisman bo'lsa ham bartaraf etishda biz o'zimizni ekobog'imizni tavsiya etmoqchimiz. Ekobog'imizga albatta biz tabiiy o'simliklarda shifobaxsh tabiiy o'simliklar, lavanda dalalarini yetishtirmoqchimiz. Rastarobcha dorivor o'simliklarimizni hamda qulupnay dalalarini, ko'plab issiqxonalarni biz tashkil etmoqchimiz. Undan tashqari ishlab chiqarish maydonchalarimiz ajratilgan. Bevosita bizani dorivor o'simliklarimiz ishlab chiqarish maydonchamizda qadoqlash, qayta ishlash tizimidan bevosita chiqib eksport importga talab beradigan mahsulot sifatida biz keyin keng ko'lamda uni importdan ham yo'lga qo'yishimiz mumkin. Fanlar Akademiyasi Navoiy bo'limining noruda va texnogen foydali qazilmalar bo'linmasi tomonidan so'nggi yillarda foydali qazilmalarni olish, metallurgiya, qishloq xo'jaligi, qurilish kabi sohalar uchun ko'plab ilmiy kashfiyotlar olib borildi. Buxoro viloyatida Peshku tumanida Toshqozg'on grafit koni mavjud. Ushbu kondagi grafit, bilasizki, shu Mendeleyev davriy sistemasida barcha madanlar respublika hududida aniqlangan bo'lishiga qaramay, bitta muammoli tarafi borki, jihati borki, ular hech qaysi sof holda tabiatda uchramaydi. Ularni albatta shu ma'lum bir texnologiyalar asosida ularni ajratib olish, zararli qo'shimchalardan bir xoli qilish vazifasi birinchi bosqichda turadigan texnologik jarayonlar turadi. Bizning tadqiqotlarimiz aynan shu yo'nalishda olib boriladi. Biz ushbu grafit rudasini boyitish orqali undan grafit konsentratorni olganmiz. Mana ko'rishingizda farqini ko'rishingiz mumkin. Bu qanchalik o'zini birinchi boshlanish ko'rinishidan sof holatga qaytar. Bu tabiiy holda, bu ajratib olingan. Masalan, respublikada haligacha bir afsus bilan aytishimiz kerakki, oddiy shu qalam ham ishlab chiqarish hali yo'lga qo'yilmagan. Biz bu bo'yicha shu qalamning asosi bo'lgan grafit o'zagi bo'ladi. Shu grafit o'zagini ham shu o'zining mahalliy xomashyosidan olishga erishdik. Keyingi yo'nalishimiz masalan, payvandlashda bir nechta turdagi payvandlash elektrodlaridan foydalaniladi. Masalan, yuqori haroratdagi metallarni payvandlashda ham grafitli elektrodlardan foydalaniladi. Bunda ham uni yuza qismiga shu fluis qismi deyiladi. Bunda ham grafitdan foydalaniladi. Bu bo'yicha ham bir nechta korxona bilan hamkorlikda ish olib boryapmiz. Keyingi yo'nalish bu yirik sanoat korxonalariga xos bo'lgan materiallarga kiradi. Masalan, yuqori haroratda metallni eritganda yuqori haroratga chidamlangan materiallardan foydalangan holda ularni eritib, uni maxsus qoliblarga qo'yib sovutish talab etiladi. Ushbu jarayonda ham grafitli turli buyum va materiallardan foydalaniladi. Bularning issiqligi chidamli 2000 gradus va undan yuqori. Ushbu ishlanmamiz Toshkent viloyatidagi Begovat Aknibor korxonasida hamkorlikda biz shartnomamiz bor, shartnoma asosan va litsenziya shartnomamiz bor. Ushbu buyumlar ishlab chiqarilib, O'zbekiston metallurgiya kombinatida sinovdan o'tkazilmoqda. Bu tadqiqotlar esa xorijiy davlatlardan olib kelinadigan import mahsulotlari o'rnini qoplab, har bir soha rivojiga xizmat qilmoqda. Mening ilmiy ishim vermikulit bo'yicha, ya'ni vermikulit bu Qoraqalpog'iston Respublikasining Qorao'zak tumanidagi Tebinbuloq konidan ishlab chiqariladigan mineral hisoblanadi. Vermikulit asosan, demak, o'sha vermik, ya'ni chuvalchang simo degan ma'noni anglatganligi uchun ham ko'proq ko'pchitilgan holatda, ya'ni mana ko'rib turganingizdek, vermikulit mana bu ko'pchitilgan holatda hisoblanadi, asosan ya'ni ko'rishingiz mumkin. Qaysi sohaga bir foydali? Bu asosan ko'proq bu hamma sohalarda foydali hisoblanadi. Mana biz ko'rib turganingiz konsentrati va yana bundan tashqari mana bu qurilish sohalarida mana nima yong'inni o'tkazmaydigan, issiqlikni chidamli, issiqlikka chidamli bo'lgan mahsulot sifatida, ya'ni qurilish sohalarida juda ham keng ishlatilishini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari, meni o'zimning ilmiy ishim mana bu, demak, issiqxonalarda bioparchalanuvchi idishchalar ishlab chiqarish hisoblanadi, ya'ni vermikulit asosida. Ya'ni bu o'simliklarni o'sha bir joydan ikkinchi joyga ko'chirayotgan vaqtimizda bilamizki, o'simlik tez so'lish xususiyatiga ega bo'ladi. Oldini olish maqsadida biz mana shu bioparchalanuvchi idishchalarni ishlab chiqaryapmiz hozirgi kunda. Buni samarasi, demak, bu idishchalarimiz o'sha o'simlikni bir joydan ikkinchi joyga ko'chirayotgan vaqtimizda mana shuni o'ziga ekiladi. Ya'ni substrat
mahsulot sifatida o'ziga ekiladida o'simligimiz o'sha bir joydan ikkinchi joyga ko'chganimiz hech qanaqa unga nojo'ya ta'sirini ko'rsatmaydi. Tuproqqa singib ketadi bemalol. Tuproqqa singib ketadi va o'sha o'zi tuproqning unumdorligini hamda o'simlikning o'sishini ta'minlab beradi bizga. Mana bu olovgacha mana 1000 gradusgacha ham bemalol haroratni nima qiladi? O'tkazmaslik xususiyatiga ega bo'ladi. Biz bevosita laboratoriyada olgan tadqiqotimizni sanoatga jalb qiladigan imkoniyatiga ega bo'ldik. Mana bu yerda Navoiy kometallurg kombinati bizni moliyalashtiradi. Mana Navoiy azot, undan tashqari mana Qizilqum sement. Bu zavodlar bilan biz bevosita hamkorlik qilamiz. Ularni bevosita muammolarini o'rganib chiqib, o'sha muammolarni yechimga yo'naltirilgan doktorantlarimizga ilmiy tadqiqot mavzusini belgilab beramiz. 9-ta bizda litsenzion shartnomamiz qilgan. Bu litsenzion shartnoma demak, bizning texnologiyamiz bilan yangi mahsulot ishlab chiqarilayotganda bizga olingan foydadan 20%ini ilm fanda rivojlantirishga beradi. Qishloq xo'jaligi bo'yicha pavloniya daraxtzorini yaratganmiz. Qishloq xo'jaligida suv hajamkor texnologiya va o'simliklar hosildorligini oshirishga yo'naltirilgan texnologiyalar, aloqa bardosh mahsulotlar ishlab chiqarish, grafitdan yangi mahsulotlar olish, bentonit, kvarts qumlari umuman geologiya yo'nalishi bo'yicha ham katta tadqiqotlar shundan olib borilyapti. Qizilqum sarhatlarimiz madan va nobadon konlarga boy. Mana shu oddigina bitta vavush maydonida biz 3 ta nomadan foydali qazilmasini bitta joyda joylashganini aniqlab, geologik tadqiqotlar bilan o'sha joyda 100 gektar joyda geologiya tadqiqotlarini olib borib, o'sha bevosita foydali qazilmalarni kompleks qazib olish. Endi chiqindisiz haligi qazib olinayotganda qoplovchi tog' jinslarini ham demak, sanoatga jalb qilib ishlatish. Mana bunda dolomit, kvarts qumi, bentonit gillari, mana shu bugun hozir o'zi texnolog olimlarimiz, yoshlarimiz o'shalarni boyitishdi. Hozir dolomitlardan, vavush dolomitlardan magnezit olish texnologiyasini yaratishdi. Kvarts qumlarini pulsatsion kolonnalarda yangitdan yuvib tozalash texnologiyasini, bentonit gillarini boyitib har xil sarbentlar olish yo'nalishlari bo'yicha tadqiqotlar olib boryapti. Fanlar Akademiyasi Navoiy bo'limida xalqaro aloqalarni yo'lga qo'yishga ham alohida e'tibor qaratilgan. Jumladan o'tgan 5 yil mobaynida 100 dan ortiq kelishuvlar imzolangan bo'lsa, shundan 40 ga yaqini chet el korxonalari, ilmiy tashkilotlardir. Bulgariya va Polsha bilan birgalikda Qirg'iziston davlatlari korxonalari bilan birgalikda biz Nurota tumanida lalmi yerlarda pavloniya plantatsiyasini yaratish bo'yicha ilmiy ishlar olib borilmoqda. Misol uchun o'sha pavloniya ko'chatlarini, qalamchalarini Bulgariya bepul yetkazib berdi. Qirg'izistonlik bizani hamkorlarimiz o'z tajribasi bilan biz bilan o'rtoqlashyapti. O'tgan yil 6 oy ichiga daraxtlarning bo'yi 4,5 metrdan oshdi. Bundan tashqari texnologiyasiga rivoya qilish uchun mutaxassislar kerak. Shuni inobatga olib, o'tgan yilda Bulgariyaga 7 ta yosh mutaxassis yuborildi. Tajribani orttirib keldilar ular. Mana Latviya Bau kompaniyasi mavjud. O'shalar bilan biz memorandum tuzgan bo'lsak, bu kompaniya bilan birga biz Aznek konida fosforit rudalarini boyitish. Odatda fosforit nimaga ishlatiladi? Mana bu o'g'itlarni ishlab chiqarishda qishloq xo'jaligiga kerak bo'ladi. Va bugungi kunda shu kompaniya bilan biz ishlayapmiz bevosita. Bundan tashqari xalqaro aloqalarni nazarda tutsak, ilmiy jihatdan eng asosiysi bu biz konferensiyalar, seminarlar, anjumanlar o'tkazib kelmoqdamiz. Ayni vaqtda yurtimizda kichik hajmdagi qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanish va bu orqali tejamkorlikka, energiya samaradorligiga erishishga ham alohida e'tibor qaratilgan. Ilmiy xodimlar bu borada ham birmuncha yangiliklarga qo'l urishdi. Ushbu qurilma tejamkorligi, kam mablag' sarflanishi hamda o'zining samaradorligi bilan alohida ajralib turadi. Bevosita ilmiy tadqiqotlar jarayonida buni takomillashtirish borasida ham izlanishlar olib borilyapti. Bu bizda parabolik quyosh silindrik parabolik qurilmasi hisoblanadi. Buni biz Fanlar Akademiyasi Navoiy bo'limi yosh olimlari hamda Materialshunoslik instituti yosh olimlari bilan hamkorlikda tayyorlangan bu quyosh energiyasini o'zida yig'ib
yig'ib olib, u yerda o'zini qurilmasi bu qurilmada yig'ib, keyin uni issiqlik energiyani saqlab qolgan holda mana bu o'zimizda obyom yomqisga beradi. Yomqismiz mana bu quvurlardan o'tgan holda aylanib issiqlikni o'zi ta'minlab beradi. Issiqlikni ta'minlash bo'yicha mana shu quvurlardan bizda bu issiqxonamizni muqobil energiya bilan ta'minlab turadi, issiqlik tizimi bilan ta'minlab turadi. Nurni o'zida yig'uvchi shisha oynalardan tayyorlanadi va mana 6 metrlik karkasdan tayyorlangan. Hech qanaqa elektr energiyasiz, hech qanaqa tabiiy gazsiz, quyoshda choy qaynagani yoki mana bunday taom pishganini ko'rganmisiz? Fanlar akademiyasining Navoiy bo'limi tomonidan amalga tatbiq etilayotgan ushbu ilmiy ish bevosita ana shunga mo'ljallanganligi bilan ahamiyatlidir. Mana bizning Fanlar akademiyasi Navoiy bo'limi yosh olimlari, tadqiqotchilari mana o'zlarining qo'llari bilan ana shu quyoshda o'ziga yig'uvchi shishalar yordamida parabolik antennaga terib yasab chiqqanlar muqobil energiyani yig'ish maqsadida mana bizda 90 gradusda choyqa 100 gradusga chiqadi hozir bu qaynash arafasida mana bu termometrimiz ko'rsatyapti mana bu yerda choyimiz qaynab yotibdi quyosh nuri bunga ta'sir etib nur choynikka singib choynik qaynaydi. Cho'l hududidagi cho'ponlarimizga taklif qilsak, ularga ancha samarali bo'ladi. Bu yana ko'p xarajat talab etmaydi. Buni hammasini qo'lda yasasa bo'ladi. Bu olimlarimizda ishlanmalardan biri. Keyingi mana ishlanmamizda bu yerda bizga xuddi shunday, lekin oynalarimiz boshqacha naqa qilib yasalganda bu yerda ovqat pishyapti. Bunda ham hech qanaqa energiya ta'sir qilmaydi. Mana ovqatimiz qaynab, me'yoriga yetib tayyor bo'lgan. Ancha samara beradi. Ommalashtirish borasida qanaqangi bir endi hamkorlikka boryapti. Buni ommalashtirish bo'yicha hozir fermerlar bilan, olimlar bilan, o'sha qishloq xo'jaligi xodimlari bilan seminarlar o'tkazilib, bu borasida biz buyurtmalar olib ishlab chiqarish tashkil qilmoqchimiz. Albatta, taraqqiyot ilmga asoslanadi. Yangi ixtiro kashfiyotlar bilan shug'ullanish esa murakkab jarayon va ilmiy xodimdan tinimsiz izlanish, mehnat talab etadi. Yurtimizda mazkur soha vakillariga qaratilayotgan e'tibor va rag'bat esa tejamkorlik, ishlab chiqarish hajmini oshirish va o'z navbatida har bir ishda ilm-fanga tayanish imkonini berayotgani quvonarlidir.